Bilan Sherdor Gaming bo'ldi. Bugungi videomizda Lepko o'yinining ikkinchi qismini chiqarib olish uchun kalfaration qilaveramiz bo'ldi. Hali bo'lmasam ketdik bo'ldi. Videoni boshida aytib o'taman, kanalga obuna bo'lib, videolarni hammasiga like bosib chiqinglar bo'ldi. Kommentariyaga keyin fikrlaringni yozib qoldiringlar bo'ldi. Men uchun вообще qiziq lekin fikrlaring bo'ldi. Xayno bo'ldi, Ice'dan ikkinchi qismini chiqarmoqchi edim bo'ldi. Lekin вообще aktiv yig'magan. Bir 10 ta prosmotr yig'ibdi bo'ldi, lekin 10 ta prosmotr yig'gan, lekin вообще aktiv yo'q unda bo'ldi. O'shaning uchun men ikkinchi qismini chiqarmaslikka qaror qildim bo'ldi. Короче, Garri Potterni so'rayaptimi bu bo'ldi? Garri Potterdan ancha so'ramayman, lekin so'ramayman, lekin men. Hoppa. Kallani to'g'rilaylik, kallani to'g'rilaylik. To'g'rilaylik hozir. To'g'rilagandan keyin takka. Bola Telegram kanalimga ham obuna bo'linglar, описаниеda bo'ladi. Sherdor Gaming. Telegram kanali shunday edi. Qachon video chiqishi, qachon chiqarishim, ana shularni aytib o'taman bola Telegram kanalimga obuna bo'lsanglar. Qachon yangi video chiqishi, qachon hanavi qiziqarli videolar qo'yishim, qachon hanavi опросlar bo'ladi bolalar. Опрос qo'yaman, qachon yangi video chiqaradigan. O'sha hal bo'ladi-da, qachon yangi video chiqarishim. Bular o'shaning uchun o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Sochini to'g'rilayveramiz. Sochini to'g'rilar ekanmiz bolalar. O'zim to'g'rilayveraman. Chiroyli qilib Garri Potterga o'xshatamiz bolalar sochini. Garri Potter bashara qilamiz hozir. Garri Potter bashara o'rasanmi, bratan? И mana bu yoqqa qiyshiq qolibdi, mayli. Mana bu yoqqa qiyshiq qolibdi-yu, mayli lekin. Давай. Mandan olaverma. Uzr, uzr. Uzr. Qora deb o'ylayman, qora mana bu yerga. O'zi ahli jigarrang bilan qilingan ekan bular. Mana shuni jigarrang bilan qilaveramiz. Ana singilcha Garri Potter kerakmi deyman bolalar. Garri Potter ko'rmoqchiman deyman, o'shaning uchun ana bizga berganda ishonib top. Lekin Garrini bizga ishonib topshirgani uchun rahmat singilcha. Serdor klinikka ishonib topshirgani uchun rahmat lekin. Ko'pchilik ham ishonib topshirmay, hozir ikkovchani beradi. Shishtiramiz-da. Chotib shishtirayotgan bermadim bolalar. Mayli, mayli, mayli. Жалоба qilma, жалоба qilma. Молодец, жалоба qilmadi bolalar. Pasaytirib qo'y. Pasaytirib. Mana. Bo'ldi bolalar. Chiroyligina bo'ldi bachcha. Pulini ber, pulini ber qizcha. 15 ming bormi o'zsanda? Qiz ko'p qizlar bo'lmaydi lekin bolalar 15 ming. Qani 15 mingni ber. Bo'ldi, puldan cho'zdi bolalar, soqqani chiqardi. Rozimisan? Rozi bo'l singilcha, ketaver, давай. Chop yo'qol. Singilchani rozi qildik bolalar. Metallический skelet, мне это. Bolalar bu o'zini hozir menga skelet yasab ber deyapti. Skelet kallasini yasab ber deyapti. Mayli, mayli. Men skelet kallasini yasaganman bolalar, to'g'risi. Boshida kirganimda skelet kallasini ham yasab qo'ygandim. Vaqti kirgan ikkinchisidan ya'ni shunda skelet kallasini ham yasab qo'ygandim, короче. Ko'rdinglarmi? Skelet kallasini yasashga ham boraman-da, yasashga ham bo'lib ketdi endi. Uzr bolalar sizlardan. Skelet kallasini ham yasa olamiz. Kim bizga murojaat qilsa, lekin skelet kallasi bu вообще ham o'xshamadi. Вообще ham o'xshamadi. Uzr. Uzr kim aytgan bo'lsam, shuni bitta bratan aytuvdilar. Kallasi nima buni buni bola kallasi nima buni? Opang. Mayli, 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 mayli. Chiroyli kalla bola soch qo'ysa bilinmaydi. Bilaman, soqol qo'yish kerak menga. Mana soqol qo'yamiz, mayli. Skelet qilib ber deyapti. Skeletga soqol nima kerak? Jinni bir xil soqol bo'ladi, bolalar, bir xilgina soqolcha bo'ladi. Ikki xil, ikki xil qilib o'tirmaymiz o'tgan videoga o'xshab bolalar. Soqolchasini chiroyli qilib olamiz mana. Soqolcha rozi bu. To'kman qiyshiq ketib qolibdi, mayli. Ha, nima quloq qo'yamiz, quloq. Evel Evan qulog'i bolalar. Eliflan qulog'i mana. Eliflan qulog'imi bu bolalar? Men bu sochni qo'rqan yarashdim. Yarashdimi, yarashmadim. Bu soch уже воровской bo'ldi bolalar, bu vor bo'ldi уже mana. Ko'rdinglarmi bu sochimni? Yashil ko'z ketamni qalay bolalar, yashil ko'z ketamni qalay. Javob. Воровской yashil ko'z keta. Ko'rdinglarmi? Mana. Ha, настроение yo'q, soqol, soqolni ham yorib yuborgan, воровской larda qilib qo'ygan soqolchani. Sochni o'sha yegan. Soqol yesam bitta ikkalari. Воровской labini shishiramisan bolalar. Давай, воровской misan, ha? Воровской bo'lsang labing shishishi kerak, uka. Воровской bo'lsang bu tekis bo'lishing kerak. I, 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 lab. Lab слишком shishib ketyapti buni. I, i, yorilib ketmasin lab endi. Lab, ana shu labi bolalar, ana shu labi til deb ketdi-da lab просто. Endi ustidagi burun nafas ololmayotgan qilib qo'yamiz bolalar endi bachcha. Shu darajagacha olib kelamiz. Vorzakonlik qilmayotgan bo'ladi-da qaytib bolalar. Burnini yopib turamiz, nafas ololmayotgan qilib turamiz. Juda bolalar hozir qaranglar. Buni qaranglar. Ana, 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 ana chiroy, ana chiroy. Betini ham pishirib yuborish kerak, betini ham pishirib yuborish kerak. Воровской endi ko'p uxlaydi-ku, o'shaning uchun beti shishishi kerak bolalar, qaranglar. Ana, ana, ana. Betchalari shishdi ana. Mana bu yoqqa ham tortib ketyapti, bu yoqda ham tortib ketyapti. Cho'to. Cho'to bunga. Cho'to bu beti ham shishishi kerak bolalar, bitta beti qolib ketib. Bittasi shishib, bittasi qolib ketib. Biz xunuk qilmaymiz hech qachon klient xunuk qilmaymiz bolalar biz hech qachon. O'shaning uchun buyog'ini ham shishirib tashlaymiz. Mana, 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 mana. Mana, mana, mana. Sochingni ham shishirib olamiz, sochini, sochini shishirib bo'lmaydi ekan bolalar. Bu burnini ham nafas olish kerak bolalar. Yopib qo'ydi hozir, o'shaning uchun burnini ham shishirib olamiz, o'shaning uchun nafas olar ekan. Yaxshi nafas olar. Vuy, yomon shishdi bo'ldi bolalar. Ukkol pukkol aralashtirmaymiz bu yoqqa. Yomon shishdi lekin borku. Mana ikkalasi nimagadir o'xshatdim-da ikkalasini. Cho'ta, yo, yo, adashimman bolalar, uzr, adashimman. Senga bunga hozir bolalar vorzakonlikni ko'rsatib qo'yamiz bunga. Kim ruxsat bergan senga vorzakon bo'lishga? Mana ana. Mana mana o'zini bayrog'i ham bor. O'shani hech tamba senga. Qaytib vorzakon bo'lmaysan. Tamba. Zom, i, ana ko'zini yopib qo'y. Bo'ldi, bo'ldi. Mana bo'ldi, chiroylisan, братишка. Lekin o'g'il bachcha chiroyli, chiroy kerak emas. O'shaning uchun mana shunday qildim. Masalan, shu такой chiroyli, красивый. Man xayron qilgan qizlarni ko'rganmisizlar bolalar? Man yasagan qizlarni вообще chiroyli ular. Auksionga qo'yildi bunaqa 29 mingga auksionga qo'yildi bolalar. Молодец. Astonishing, astonishing degan братан olyaptilar. O'zingizga emas shu bachcha. O'zingizga emas, o'zingizga o'xshaydi lekin. Молодец. Молодец, lekin вообще bu sizni o'rningizga bo'lganimda братан olmayshi edim lekin. Lekin bu ikkita narsachasi nimagadir o'xshadi shit turgan narsasi. Yo, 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 o'xshatmanman. Adashimman bola, adashimman. Adashimman. E? Go buni qaynoq chizib yuborish kerak buni bolalar. Враг Питера Пена. Peter Penni враг i xino bo'lgan. Короче, bitta qo'l nimadan yasalgan-ku? Bitta qo'li boshqacha bo'lgan o'shada. Eslasam aytaveraman bolalar uni ham. Sizlar eslasam aytaveraman uni ham. Короче, Peter Penni qarang, dushmani deyapti-da. Lekin o'sha bitta baqaloq ham bo'lganda. O'shani yuzini yasab berayin. Mayli, Peter Panni vragi deyapti. Peter Panni vragini yasab olaveramiz. Bu lekin kulmagan, lekin ko'p kulmagan. U lekin ko'p kulmagan bolalar. Ana shuning uchun kallarini ham такой порядка olib olaylik buni. Qizpacha qilib beraylik bolalar. Yuzi qizga o'xshayapti bolalar. Yuzi qizga tortyapti bolalar. O'shaning uchun qizpacha qilib beraylik. Hamma o'xshagan qoshi qop-qora bo'ladi-da. Bolalar, hamma o'xshagan qoshi qop-qora bo'ladi. Davay. Qoshini qop-qora qilamiz bolalar. Pish debdi, nimani pish debdi. Gaz qo'yib yubordi menimcha bu. Gaz qo'yib yubording. Peter gaz qo'yib yuboribdi bolalar bu. O'shani tomoqchalaringni shunday qilamiz. Gaz qo'yib yuborgani uchun gaz qo'yib yuborasan, bu yoqqa kelib olib. Jokerga aylanyapti. Cho'ti Joker bo'lyapti bolalar bu. Jokerga o'xshayapti. Qoshlar cho'ti Jokerga tortyapti. Yo'q, mayli, aytganida Peter Panni vrag qilib beramiz buni. Peter Panni vragi bo'ladi bu bolalar. Bo'l, bo'l, bo'l. Nima ko'zini qorachig'i bunaqa bo'lib qoldi. Mana bo'ldi. Peter Panni vragi ana shunaqa narsacha ham bo'lgan bolalar. Bo'lgan, men bilaman. Keyin mo'ylovchani ham bitta qo'yib yuborishgan o'sha payt. Qo'yib yuborishgan, men bilaman bolalar. Mana ana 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 bitta ochkicha yetishmadi bu yoqqa bola, bitta ochkicha yetishmadi. Shirsham mo'ylovchasini shishiraveramizda bolalar bu. Без проблем mo'ylovini shishiraveramiz buni. Без проблем. Mo'ylov eshitishadi amakisi. U u u u u. Bo'l bo'l bo'l, davay davay. Mo'ylovni soqolga aylantiramiz-da bolalar. Davay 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 davay, ketaver. Ketaver, ketaver, ketaver. До конца bo'ldi, ana shu yoqqacha. Shu bo'larkan. Nervi bo'lyapti bu chota bolalar, nervi bo'lyapti bu. Bu chota nervi bo'lyapti. Onangni. Ismi nima edi onangni ismi? Pastga tush, pastga tush, davay. Davay, davay, davay bolalar. Buni ham tushiramiz. Bu ham xuddi ana shunday bo'ladi, davay. Davay. Vragini soqoli ana shunday bo'lgan bola, dushmanini soqoli ana shunday bo'lgan. Qo'li boshqacha edi, bitta qo'li temirdan edi. O'shaning o'shani ana shunaqa bo'lgan bo'ldi. Bo'ldi. Bo'ldi, tamom, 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 bo'ldi, tamom. Tamom, zo'r ketdi. Yarashdi, yarashdi. Yarashdi. Qo'sh chota sal yarashmagandek tuyulyapti menga. Ya bo'ldi, zo'r. Jalba qilma, bratan, jalba qilma, qarzi. Tur yo'qoldi. 10 tangami? Shuncha narsani 10 tanga yasadim hozir men. Asam chiqaradi bolalar bular. Chiroyli chiqdi-ku. Soqolni ham shishirtirib buni. Mo'ylovchida soqol qilib tashladim. Ko'rdinglarmi? Bu yoqqa soqol ko'rsatilmagancha edi. Men mo'ylovni soqol qilib tashladim. Tiriqal ekanligi shunga bo'lganim farqi. Uzr bolalar, agar если что. Ayasi chizib berish kerak sizga. Ayasini chizib berish kerak menimcha bolalar. Nazar qilamiz. Ayasini chizib berish kerak deyman. Mana shu rasmni 1500 marta chizdim borku, asabga ham tegib ketdi shuni chizuvchi. Ana bunday qilib tashlab, birdaniga qilib tashladim hammasi. Betini hajmini o'lchab olaylik bolalar. Betini o'lchab olamiz bo'ldi. Mayli. Mayli. Bu opani ham chizishdan charchadim-da bolalar men. Men shu opani chizishdan charchadim. Bular shu opani chizdirishdan charchamadim. Yoki bola shu opa trendda opam, qaranglar. Trend bo'lganmi bu? 1500 marta chizdim-da, o'tgan videoga ham juda ko'p marta chizdim shu opani bor-ku. Trendda opa emasmi shu? Zaryadkam 15% qolibdi. Ha. 0%gacha o'ynaymiz bolalar. 0%gacha o'ynaymiz. 0%gacha emas-u. Quloqlar pulli bo'lib ketdimi? Quloqlar pulli bo'lib ketibdi bolalar. Yo'q, bana bobomrod. Ikkita quloq uchun men hozir 10 10 10. Mayli. Pul nimaga ham ketadi bolalar o'shaning uchun. Sizni sochingiz mana bunaqa yarashmaydi sizga, mana bunaqa sochlardan. Ana shunaqa soch yarashadi yoki mana sariq yarashadi. Ya'ni shu sariq zo'r ketdi opalar. Javob gapmi, sariq zo'r ketdi. Zo'r ketdi sariq sizga. Mana shunaqa rang ekan, labingiz rangi. Sochingizga o'zgartirish kiritdikda, просто bepul sochda. Bitta rasm uchun men pul to'lagan, pul to'lagim kelmadi opa. Если что, жалко emas, hozir 20 ta tangam ketib qoldi. Sizni o'zingiz 15 ta tanga berasiz. Hozir men ikkita quloq uchun 20 ta tangam ketib qoldi. Nulanna lekin, nulanna. 15 ta ancha o'ssin-da, mayli. Yo'q, opa, unaqa narsalar kerak emas, lekin yuzini shishtirish bo'lsa shishtirib beramiz lekin. Shishtirish bo'lsa shishtirib beramiz. Tanalar keyingi safardan biz endi tanalarga ham shishtirishni xayol qilamiz. Ilojini qilamiz, bola tanalarni ham shishtirishdi. 150 tangadan bo'ladi-da keyin u. Qimmat bo'ladi-ku. Qimmatdan bo'ladi-ku. Молодец. Jalba qilma singilcha, jalba qilma. Блин. Men bunga 20 ta tanga sarfladim, bu 5 ta tanga beradi. Apangni xalq hech kim menga bunday qilmadi. Kallasini olib bir tepaman hozir, birdaniga ketmasang borki. Kallangni olib bir tepaman hozir. Trek keladi shunga borib xalq. Bu bratda o'tgan videoga ham chizuvdik buni. Rockga o'xshaydi, rock. Bilasizlar bolalar, rafchi bor-ku. Ana shu bratanga o'xshaydi. Nima bet katta bo'lib ketdi bunda. Nima turqutiravatdan katta qilyapsizlar bunda. Mayli, mayli, biz ko'rsatilgan narsani qilamiz, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Buni tanasini ham chizaveraychi lekin men atak tanasini ham chiroyli qilib chizaverardim. Tanasini ham buzib yuborardim. Давай. Bratan, o'g'il bachchani labi bo'yalmay, lekin bu bratni lablari ozgincha shishgan. Ozgincha shishgan bratanning lablari. Shishiramiz o'g'il o'shaning uchun lablarini. Lablari bo'ldi, bo'ldi, o'zi shishtirilgan bo'lgan ekan, bo'ldi. Hech shishtirish shart emas. Soch qo'yish bo'lsa agar soch qo'yib yuboramiz. Bratan endi butun umr kal o'tmaydilar, o'shaning uchun soch qo'yib yuboramiz o'g'il. Qarang, kallikdan ana nervi bo'lib turibdi-da, rasmiy ham kallikdan. Kallik nervi qilib qo'yganda odamni. Ko'zing qora-ku, nima bunaqa ko'zdan beryapti bizga? Ko'zi qora-ku buni. Menga qarab turar ekanda, bu menga qarab turibdi, o'shaning uchun buni ham menga qarab qo'yamiz. Bo'ldi. Bo'ldi-da, bo'ldi ana. Bo'ldi, bu quloq o'ldi. Quloq bratanga o'ldi deganda bu. Uzr bratan, texnik nosozlik uchun. Texnik nosozlik uchun uzr so'rayman. Oq oldin yo'qdi oq bolalar. Hozir paydo bo'libdi oqi ham. Endi men aynan qorbobomni chizishim kerak-da bolalar. Bo'ldi, qarang. Siz qariyapsiz, bratan. Bratan, siz qariyapsiz. O'shaning uchun bitta qoshingiz oq bo'ladi, bitta qoshingiz qora bo'ladi. Innovatsiya bu, innovatsiya. Mana bu bu taraflarni ham, bu soqollarni ham rangini oq qilish kerak-da. Bu lablarini shishirishni ham zo'r kerak emas, lablarini shishirish ham kerak emas, boshqa joylarini ham. Bratan, bratan, aktyorlar bunaqa narsalar kerak emas bratanga. Nima deyapsizlar sizlar? Bratanga bunaqa narsalar kerak emas, aktyor bu bratan. His qilib turibman aktyorligini. Давай, kuydiramiz betini bo'ldi. Betini kuydiramiz. Chiroyli bo'ladi-da. Kallani ham kuydiring, kallani. Bo'ldi, zo'r bo'ldi. Прекрасно deyapti. Auksionga necha pul? 55 mingga qo'yildi auksionga. Voy, tenta bo'laman-ku. Opa solasizmi? Siz o'zi boy opa ekansiz. Ko'p solasiz. Astounding, astounding. Pulni hozir tubdan o'zgartiryapsiz siz hozir. Sizga klientlar ko'p uchrasin, sog' bo'ling. Qoshga rozi bo'lasiz, lekin qoshimni zo'r qildim. Когда я вырасту, хочу стать козлом. Dedi. Voy бля. Qachon man kattaraman? Man kosmonavt bo'lishni xohlayman deyapti bolalar. Buni keyin chizayotmayapti. Nervim chiqyapti buni. Buni keyin chizish shart ekanda bolalar. Sariq bitga kelibdi bolalar. O'shanda sariq bitdan ham bitta ishlov beraveramiz, sariq bitdan ham bolalar. Bitta. Ana shunaqa bit bo'ladimi deymanda. Ana, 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 bo'ldi. Bo'ldi. Mana kosmonavt chizayotmaymiz bolalar, kosmonavtni. Tinday bo'lgan deyman barcha. Yax, skelet chizdik bolalar biz. Skelet, skelet. Bo'ldi bolalar, burni yo'q ekan, bu skelet emas, biz skeletni odam qilamiz, qaranglar. Skeletni odam qilamiz hozir, qaranglar. Burni yo'q ekan, burnini shishiramiz. Burnini shishirib burun qilamiz, keyin mana bu betini ham kirib ketgan ekan ichkariga beti ham. Shuning uchun betini ham shishiramiz bolalar. Odam bashara qilamiz, короче, buni. Zarg'ino yaltirlayapti betida. Skelet bo'lishi kerak emas deyapti bu. Skelet bo'lishi kerak emas-da bu. Bratan, tilloli o'zar, tillo tushib ketadi, bratan. Mana nima ekan? Bu bratan skelet bo'lib qolaversin-da. Bu bratan skeletga yarasha ekan lekin. Tillo tushcha qo'yib yubordik hozir. Qayerda bo'yash kerak endi? Bo'ldi, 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 bo'ldi. Tushundim bolalar. Olmos qilib olish kerak ekan-da. Bo'ldi, tushundim bolalar. Tushungan insonman-da o'zim. Bitta kallaga yig'ib oldik-da, nima qilish kerakligini. Buyog'iga olmoschani chizib olish kerak ekan-da bolalar. Без проблем, без проблем, братан, olmoscha men chizib yuboraveramiz, братан. Pul qo'shib bermadim menga olmosga, bolalar. Man hozir kraskalarimni ketqazayman-da, shuning uchun man. Ko'p narsa xohlayapti-da bu. O'shaning uchun bolalar. Pul qo'shib ber, yo'qol, pul qo'shib bersan men chizayotmayman, olmos olmosing. O'zing chizib. Olmos deydi menga. Bo'ldi, beautiful, beautiful ekan, bo'ldi, ko'rdim men beautiful. Tillosi bo'lsa agar qo'yaman, tillosi bo'lsa agar qo'yaman. Tilladan qilingani bo'lsa qo'yaman, mayli bolalar. Manimcha tilladan qilingani yo'q bolalar. Yo'q tilladan qilingani. O'shaning uchun o'tkazib ketaveramiz, mayli. Kerak emas bunaqa narsalar bolalar, kerak emas. Pretty deyapti, pretty. Pretty nima degan bolalar, kommentariyaga yozaverasizlar albatta. Nima bo'lsa endi men tushunmadim pretty nimaligi.